Xabaringiz bor. Birlashgan Arab Amirliklarining Fujayra shahrida Taekwondo VT yo'nalishi bo'yicha Fujayra Open 2022 nufuzli turnirga start berilgan edi. Butunjahon Taekwondo VT taqvimida ikkita reyting turniri bo'lib, unda olimpiada ochkolari o'ynaladi. Ushbu turnirlarda O'zbekiston Taekwondo terma jamoamiz ikki guruhga bo'lingan holda muvaffaqiyatli ishtirok etishdi. Quvonarlisi kuchli tarkib bilan ushbu turnirga jo'nab ketgan mamlakat terma jamoamiz birinchi kungi bellashuvlarining o'zidayoq 4 oltin, 1 kumush, 2 bronza medallar shodasini qo'lga kiritishdi. E'tiborli jihati Mudofa vazirligi Oliy sport natijalarini rivojlantirish markazi sportchilari 68 kg vazn toifasida Ulug'bek Rashidov, 74 kg vazn toifasida Jasurbek Jaysunovlar oltin medalni qo'lga kiritishgan bo'lsa, 63 kg vaznda Niyaz Polatov kumush medalga egalik qildi. Bronza medalini 80 kg vaznda Nikita Rafalovich terma jamoamizga tuhfa etdi. Nufuzli musobaqada muvaffaqiyatli qatnashgan O'zbekiston sport delegatsiyasi sportchilarini poytaxtimiz aeroportida keng jamoatchilik vakillari, Mudofa vazirligi Oliy sport natijalarini rivojlantirish markazi xodimlari, turizm va sport vazirligi vakillari, sportchilarning ota-onalari hamda ommaviy axborot vositalari tomonidan tantanali kutib olindi. Sportchilarimizning mazkur musobaqalarda erishgan yutuqlari mamlakatimizda sportni rivojlantirishga qaratilayotgan yuksak e'tibor amalda o'z samarasini berayotganining yana bir yorqin dalili sifatida barchamizga alohida faxr bag'ishlaydi.